Salom hammaga. Sizlar bilan yana Ali Gaming PUBG Mobile YouTube kanali. Bugungi videoyimda o'zimning obunachim bilan birga bir otishma ko'rdi. Video yoqsa albatta like bosib kanalga obuna bo'ling. Kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldirishni unutmang do'stlar. Qani bo'lmasa videoyimizni boshladik. Shunaqa bir gapirtida ham otishmoqchi bo'lganlar, IDimni opisaniyaga yozib qoldiraman. Videoni opisaniyasidan topishingiz mumkin. Bemalol Druzya tashlashingiz mumkin, men albatta qabul qilib qo'yaman. Birga bir TDM uchun deb Druzya tashlasangiz qabul qilaman. Men o'zim kuchli raqiblar qidirmoqdaman. Hammaga omad do'stlar, kutaman. First point for the red team. Thank you.
of the match is over, and the blue team is in the lead. Team doesn't have a lot of time left. Killed! Blue
team victory.